Assalomu alaykum. Ushbu videomizda siz bilan Windows operatsion tizimida mavjud bo'lgan Cortina elementi bilan tanishib olamiz. Bu Cortina elementi nima uchun xizmat qiladi? Cortina bilamizki, biz vaqt o'tishi bilan ba'zi bir fayllarimizni, ma'lumotlarimizni, papkalarimizni o'chirib yuboramiz. O'sha o'chirib yuborgan vaqtimizda aksariyat qismi Cortinaga kelib tushadi. Endi bu Cortina ma'lum bir muddat davomida sizning o'chirgan fayllaringizni saqlaydi va yoki bo'lmasam qandaydir ma'lum bir hajmga ega bo'lguncha, ya'ni fayllarning hajmi ma'lum bir nuqtaga yetguncha o'zida ushlab turadi. Kompyuteringizning xotirasi to'lguncha yoki bo'lmasam qandaydir o'zingiz belgilab qo'ygan hajmga yetguncha Cortinada ma'lumotlar saqlanadi. O'sha nuqtaga yetgandan keyin fayllar avtomatik tarzda o'chirishni boshlaydi. Yangi ma'lumotlarni o'zida saqlab qolishlik uchun. Keling, buning uchun hozir biz Cortinani o'zi bilan tanishib olamiz. Cortina elementi bir papka hisoblanadi. Bu papkani o'sha elementni ochib olish uchun oddiy provodnik bilan bir xil kuchga ega. Endi ko'rib turganingizdek, bizda ikkita fayl bor. Bular to'g'risida ma'lumotlar berilgan, ya'ni qachon o'chirilgan, qayerda joylashgan bo'lgan, hajmi, elementning turi, ya'ni faylni turi, qachon o'zgartirilgan, taxminan shunga o'xshagan ma'lumotlar va faylning nomi. Endi bu birinchi usuli, Cortinani ochib olish uchun. Endi ikkinchi usuli bizda Windows R tugmalarini bosish orqali quyidagicha shell recycle bin folder degan, ya'ni shell orqali bizda recycle bin folderini ishga tushirib olgin, ochib bergin degan buyruqni beryapmiz. OKni bosadigan bo'lsak, bizga o'sha faylni, ya'ni o'sha papkani ochib beryapti. Bu endi ikkinchi usuli. Endi bundan tashqari, agar siz mo'y kompyuterda bo'lsangiz, o'shanday holatda documenty, mo'y kompyuter, C-disk va пользователи deb C-diskni o'zida hozir bu joyda sizga ko'rinmayapti. O'sha recycle bin degan folder bor. U narsani ko'rishlik uchun siz vidga o'tishingiz kerak va skritya elementini bosasiz. O'shanday holatda mavjud bo'lmagan papkalar, ya'ni skritya qilingan papkalar hosil bo'ladi. Endi ko'rib turganingizdek, bizda hozir bu joyda mana bu unchalik tiniq bo'lmagan holatda skritya bo'lgan papkalar, ya'ni yashirilgan papkalarni ko'rib turishingiz mumkin. Lekin bu joyda hozir bizga kerakli bo'lgan narsa mavjud emas. Ya'ni bizga kerakli bo'lgan narsa C diskimizda yoki bo'lmasam boshqa disklarimizda recycle bin degan papka hosil bo'lishi kerak edi. Lekin hozir ko'rib turibmiz, mana bu joyda D diskimizda ham adashmasam ko'rinmayapti. Boshqa disklarda ham ko'rinmayapti. Xo'p, keling, hozir siz bilan biz boshqacha yo'l tutamiz. Bu yo'llardan bittasi, ya'ni shunaqa papkalar bo'ladi, sizga ko'rinmaydi, lekin mavjud bo'ladi. Recycle bin degan shunaqa matnni yozishligingiz mumkin va enterni bosishligingiz mumkin. Ya'ni bu C diskni o'sha koordinasi hisoblanadi. Lekin shunaqa holatlar bo'ladiki, ba'zi birda o'sha disklar soni ko'paygani evaziga yoki boshqa bir nastroykalar evaziga sizning korzinkangiz boshqa diskda joylashgan bo'lishligi mumkin. Buni bilib olish uchun yana disklarni almashtirib ko'rasiz va ko'rib turganingizdek, bizda o'sha korzinamiz, asosiy korzinamiz D diskda joylashgan ekan. Buni ko'rib turibsiz mana. Endi hozir yana korzinamizni ishga tushiradigan bo'lsak, bu yoqda imенно o'sha fayllar mavjud. Ya'ni bu degani bizni o'sha o'chirgan ma'lumotlarimiz D diskdagi korzina papkasiga kelib tushadi. Bu shunaqa tarzda ishlaydi. Keling, endi bu narsani tushunib oldik. Hozir biz qiladigan ish nima? Korzinkani tozalashni ko'rib chiqamiz. Korzinkani tozalash uchun bir nechta xil variantlari bor. Buning uchun очистить корзину, ya'ni mana bu tugmani bosishingiz mumkin. Bu ma'lumotlarni o'chirib yuboradi va bu ma'lumotlar o'chgandan keyin uni qayta tiklab olishingiz mumkin bo'lmaydi. Ya'ni oddiy holatda siz tiklab qaytarib ola olmaysiz. Ko'rib turganingizdek, bu tomonda ham, bu tomonda ham o'chib ketdi. Endi keling, siz bilan hozir yana bir boshqa usulni ko'ramiz. Aytaylik, biz hozir dokumentiga o'tdik va assalomu alaykum degan faylni, keling, mana bu faylni o'chirib yuboramiz. Mana buni. Xo'p, o'chirish uchun delete tugmasini bosdim va korzinkada yana paydo bo'ldi. E'tibor bering. Endi korzinkani tozalashning ikkinchi usuli oppoq joyga kelib turib yoki mana bu joyga kelsangiz ham bo'ladi. Ko'p fayllar to'lib ketgan paytda imенно mana shu joyda bosish imkoniyati bo'ladi. O'ng tugmani bosamiz va очистить корзину. Endi bu joyda yana ruxsat so'rayapti. Dani bosamiz va fayl tozalandi. Endi yana bir narsaga e'tibor bering. Agar korzinkangiz pustoy bo'lsa, ya'ni hech qanaqa ma'lumotlar o'chirilgan bo'lmasa, mana shunaqa holatda bo'ladi. Agar qanaqadir fayl bo'lsa, bunday holatda mana buni ichida bir nima ko'rsatiladi, ya'ni ikonkasi o'zgaradi. Endi keyingi siz bilan ko'rishimiz kerak bo'lgan narsa bu
bu korzinkamizni ichidagi ma'lumotni qaytarib tiklab olish. Hozir biz korzinkani tozalashni o'rgandik. Endi ma'lumotni tiklab olishlik uchun keling hozir biz yana bir ma'lumotni o'chirib ko'ramiz. Salom dunyo .png faylini o'chiramiz va o'chirganimizdan keyin ko'rib turibsiz, fayl paydo bo'ldi korzinkada, lekin ma'lum bir muddat o'tdi, imенно shu fayl bizga kerak bo'lib qoldi. Shunday holatda yana o'ng tugmani bosamiz, korzinkani ochib va восстановить menyusini tanlaymiz. Bosishim bilanoq bu yoqda oldingi papkada o'sha o'chirib yuborilgan fayl qaytib tiklandi. Demak, bu ma'lumotni tiklash edi. Endi sizga yana shunday holat bo'lishligi mumkin. Bu faylni, ya'ni o'chirib yuborilgan faylni siz aynan dokumenti degan papkaga emas, balki boshqa joyga saqlashni xohlayapsiz. Unday holatda qanday qilinadi? Keling siz bilan hozir aytaylik, mana bu faylni o'chiramiz. Qo'shiq faylini mp3 o'chirdim va korzinkaga kelib tushdi. Endi bu joydan men qirqib olaman-da, ya'ni imенно shu joydan qirqib olib, uni boshqa joyga qo'yishligim mumkin. Masalan, aytaylik, muzika degan papkaga joylashtirishim mumkin. Joylashtirish uchun Ctrl V yoki o'ng tugmani bosgan holatda Wstavitni bossam bo'ladi. Korzinadan olinib, bu siz ko'rsatgan papkaga joylashtirilmoqda. Demak, bizni o'sha korzina bilan ishlash uchun amallarimiz shulardan iborat edi. Endi mana shu joyda yana bir savol tug'iladi. Agar mabodo korzina bilan o'chirib yuborilsa, unda nima bo'ladi degan savol bo'lsa, dasturchilarimiz bu narsa haqida qayg'urishgan. Aynan dasturchilarimiz emas, balki o'sha qattiq disklarni ishlab chiqaruvchilar ham shunday imkoniyatni beradi. Qattiq xotiramizdan o'chirib yuborilgan ma'lumotlar juda ham katta kompressiya evaziga juda ham kichkina hajmga keltirib, uni xotirangizni bir burchagiga joylashtirib qo'yadi. Endi u xotirani o'sha kichiklashtirilgan hajmga keltirib joylashtirilgan ma'lumotni tiklab olish uchun esa sektorlar bo'yicha ma'lumotlarni o'qib, programma orqali tiklab olishligi mumkin. Ya'ni maxsus programmalar orqali, oddiygina programmalar uni tiklab ola olmaydi. Endi bu programmalar to'g'risida siz bilan hozir ro'yxatini keltirishga harakat qilaman. Chrome'ni ishga tushirib olamiz va yozishingiz mumkin bo'ladi. Masalan, aytaylik, top 5 software for data recovery deb yozadigan bo'lsak, 5 ta, 10 ta yoki qanchadir bir soniga qarab eng yaxshi ma'lumotlarni tiplaydigan nimalarni ko'rsatadi. Bu joyda oprosi ham bor ekan. O'z savollarga javob berishingiz ham mumkin, lekin bu joyda mana birinchisi disk drill, undan tashqari yana Photorec, imенно rasmlarni tiklash bo'yicha xizmat qiladigan programma RStudio. Bu dasturni ishlatib ko'rganman, anchagina effekti bor, lekin adashmasam pullik, litsenziyasini sotib olishingiz kerak bo'ladi. Narxlarini ham olib qo'ygan va mana bu programmani ham ishlatib ko'rganman. Boshida tekin edi, keyinchalik bular ham pullik qilishgan adashmasam. Taxminan mana shunaqa, ya'ni pro varianti bor, technician variantlari bor. Wondershare Recovery, buni ishlatib ko'rganim yo'q, lekin yaxshi deyishgandi. Qisqasini aytganda, shunaqa fayllar, shunaqa programmalarning ro'yxati va ularning imkoniyatlarini shu joyda ko'rsatib o'tgan. Ro'yxatni siz o'zingiz o'sha programmani o'zini izlab Googledan tanishib olishingiz mumkin. Bugungi videomiz shunlardan iborat edi. Sizlar bilan keyingi videolarda uchrashguncha sog' omon bo'ling. Fayllaringizni doim ehtiyot qiling.